Pul karamiz. Ya assalomu alaykum Mega bozor. Bu shanba bozordan prямой efir. Bu 3 somon bo'lyapti, ko'tarasiga 2,5 dan berilyapti. Toshkaram mana 2 so'm 1,5 dan berilyapti. Joyi kelib 1 so'mdan berildi. Bu dehqonniki. Marhamat, obuna bo'ling. Faqat like qo'ying, like. Sog' bo'ling. Makka 2 so'm 80 dirham. Bu arpa nechi pul ekan? Apo, sandan? Ha? Ana jav 3 somon. 24 bermadim o'sha aka. 38. Ana gandum 4 3 so'm 80 dirham gandum. Bu makka nechi pul? Ha, hammasi bir xil. Makka buni o'sha 7 berdik-da buni. Bittasini. Yana ganduma 3 so'm 70 dirham furuxtas, yaktasha. 3.80 mega. Bu nechi pul? 2,5. 2 so'm 50 dirham. Jugori. Ana mohi 22 somon kilosh. Menta ya? Menta. Bu-chi? 22 so'm. Ha, akrashka 22. Bu-chi? 25 so'm noshka. Так, золотой край, 3 kilo 700 грамм, 68 сомон. Ana Bapesh 4 kiloga 72 сомон. Так, Maya meshta 4 kilo 300 грамм 75 сом. 1 литра 15 сомон. Ana ino 700 грамм 13 сомон. Ana baradorona aziz 5 литра равған семечкаги 86 сом. Mana bu maydasi. Ana baradorona aziz birinch regarski yubiley 10 somoni kilosh. Bu mayda nechi pul? Mayda 5. Ana mayda sechka 5 somoni kilosh. Bu lazer nechi pul ekan lazer? Ana lazer 12 somon. Birinchi lazer 12 somonda. Bu naxotchi? Naxot 12. Ana naxot kilosh 12 somon. Bu ham 12 somon. Sechka birinchi maydash 4 somoni kilosh. Ina baradorон aziz, elita naxot O'zbekiston ha? O'zbekiston. Ana kilosh 17 somoni, ina mosh 14 so'm kilosh. Ana 9 so'm 50 dirham mega 9 somoni meshуда. Birinchi yubiley. Naxot nechi pul? Ana naxot 11 somon kilosh. Şalgam nechi pul ekan şalgam? Ana şalgam surx 1 so'm. Sabzi-chi? Sabzi 1 so'm mega bu 80 dirham meshуда. Noxot qancha? Noxot 11 so'm bo'ldi. Qaysi bo'pti? Ana baradorон aziz, piyoz 1 so'm 60 tiyin. Setka qati kartoshka nechi pul ekan? Kartoshka 3 somoni bo'ladi. Ana kartoshka 3 somoni 40 dirham bo'ladi. Kartoshka emas, 3 so'm 40 dirham. Ana baroi tuxmi будааст, Ленабод ғончи. 3 сомони 40 дирам. 1 сомони сабзӣ. Килош 1 сом. Шалғами nechi pul ekan? Шалғам 1 сом. Ин ҳам 1 сом. Шалғами сурх 1 сом. Ana gulkaram килош 3 сом. 1 сом 50 дирам. Якси ham meshadi. Бисёр гир мешавад, 1 сом ham бисёртар гирад мешуда. Шалғам nechi ekan? Шалғам 1 сом. 1 so'mi, 3 so'mi 20 tiyin. Ana 3 so'mi 20 dirham. Bu piyozchi? Piyoz 1,5 so'm. 1 so'mi 50 dirham. 3 somoni 20 dirham. Bu nechi pul ekan hoji bu? 2 so'm. Ana gulkaram 2 somon bu da. Sabzi 1 somoni bu da. Rais kartoshka nechi ekan? 3 kilosi. 3 kilo 10 so'm kartoshka. Ana maydasi nechi pul bu? 2,5 so'm urug'lik kartoshka. Ha, baroi tuxmi bu da 3 somoni 50 dirham. Apa turp nechi pul? 1,5. 1 so'm 50 dirham turp. Somon. Seb Sibirenka kilosh 5 somoni bu da. Bu xurma. 1 so'm xurma. Ana xurma 2 somoni 50 dirham. 2 so'm 50 dirham bu da. Angur 3 kilo 10 somoni bu da. Angura shirin. Şalgam. 1 so'mmi nechi pul? 1. Ana şalgam 1 so'm. Turpchi? Turp 1 so'm turp. Nechidan aka? Ana 1 so'm 50 dirham kilo. Pul aka opa olma. Bu nechi pul aka? 5 so'm. Bu 5 so'm, bu 3 kilo, bu 4 so'm. Ana 3 kilo 10 so'm, 5 so'm, 4 so'm. Mana bunisi-chi? Ko'gi. U 3 kilo. Mana 3 kilo 10 so'm bu da. Mana kiloy anor 7 so'm. Kiloy limon 10 so'm bu da. Bu qizilcha 3 so'm. Mana 3 somoni kilo. Yakini. Mana limon 10 so'm kilo. Yakini. Kiloy karam 1 so'm 50 dirham. U sechka nechi pul ekan? 3 so'm. Mana sechka kilo 3 somoni. 3 so'm. Bu uzumlar. Ana angur 3 kilo 10 so'm. Ana pomidor kabut 1 so'm 50 dirham. 25 xom pomidor 2,5. Ana kilo kabut 2 so'm 50 dirham. Shuni oling aka, oling yana men olib ketman. 3 kilo var. Angur 3 kilo 10 so'm. Anor nechi pul jo'ra anor? Ko'p maydasini berma. Anor nechi pul? Anor 9 so'm. 8. 8 somoni bu da. Ya bu nechi pul ekan bu? Kilosi 45 so'm. Ha, mohi tazidagi bu da kilo 45 somon. Hammasi shu narxmi? Yo'q, 45, 45, 43 aka. Ha, 43, 45, 45. Бародарон азиз, нок килош 10 сом. Ангури нақс килош 9 сом. Ангур 9 сомон. Ana anor 10 сомон килош. Nechi bo'ldi? Ana bodring 6 so'm. Bu-chi? 3 so'm balga. Baqlajon 3 so'm, bodring 6 so'm. Xurmo nechi pul ekan? Xurmo 2 so'm. Xurmo 2 somoni bu da. Pomidorchi? 3 somoni 50 dirham pomidor. Mana anor kilosh 7 somon bu da. Ne yo'q, 3 kiloda, 4 kiloda kasidagi yo'q yo'q. Ha. Так, 4 kilo 10 so'm, ino 3 kilo 10 so'm. 3 kilo, 4 kilo. Qaysi 4 kilo bu? 5 kilosi 10 so'm. Ana xurmo 5 kilo 10 so'm, 2 somoni bu da kilo. Bu uzumchi? Angur 4 so'm. Bu nechi pul qizil? Ana bolgar ham 4 so'm, bolgar sirx 4 so'm. 5 somon pomidor. Baqlajonchi? Baqlajon 3 kilo 10 so'm. Chorta? Ana, zelin chorta yaksin bu da. Limon donash 1 somoni. Ana 4 kilo 10 so'm, 2 so'm 50 dirhami. Angur. Bu 2,5. Ana 2 so'm 50 dirham, 4 so'm 50 dirham. Ana bu ijada angur bu da 3 kilo 10 so'm.